Assalomu alaykum barcha bizani kuzatuvchilar. Bizani подписчик lar, do'stlar, mashina bozordamiz. Urganch mashina bozorida. Tani bozor kuni 9-mart. Ya'ni Xorazm mashina bozoridamiz. Bugungi narx-navolar bilan sizlarni tanishtirib chiqamiz. Do'stlar, kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, layklarni bosib, kommentariya o'z fikrlaringizni qoldirib, bizani qo'llab-quvvatlab tursangizlar, biza xizmatda shunday videolarni chiqarib boraveramiz. Sizlardan shu поддержка 2 kun, 3 kun bo'ldi, рассрочка ochildi Tracker bilan Onex'a. Bozorda ne yangiliklar, o'zgarishlar bormi, shularni ko'rib chiqamiz. Bozorga ta'sir etgan bo'lishi kerak. Boshladik, ko'rib tomosha qilaverasiz. Do'stlar, подписчик lar, bu videomizda bo'ladi Cobalt narxlari bo'ladi. Cobalt. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, layklarni bosib, kommentariya o'z fikrlaringizni qoldirib, bizani qo'llab quvvatlab tursangizlar, biza xizmatda shunday videolarni chiqarib boramiz. Asa boshladik, Cobalt narxlari bo'ladi videomizda. Cobalt bo'lmadi. 2020 yil ekan. Mexanikmi? Diska qo'yilgan ekan. Родной машина? Родной машина. Motor ходовой, Четкий. Klapan tuzilganmi? Yurgancha bo'ldi. 161 ming, 161 ming 198 bo'libdi. Ha, чехол lar zo'ridan ekan, qimmatimdan ekan. Ko'raverasizlar. Sakat diskalar qo'yilgan 16. Saka diska qo'yilgan. Ha, Puli chason puli? 120 million. 120 million aytilishi bor. 120 million aytilishi. Bitcha ketcha. Aytib bilamiz. Qaytamiz. 1 so'm qaytamiz. 1 million 1 qaytaman. Million qaytamiz. Telefon nomer? 93 93 dan 751 77 02. 77 02. Variant? Barter, naqd ikkilamchi. Barter, naqd. Ikkilamchi. Ikkilamchi durib bering. Bormi unda narsa? Bor. Guruh ham baravar. Ko'raverasizlar. Cobalt. Yili? Yili 23. 23 yil ekan. Родной mashina? Avo, родной. Родной. Gaz bormi? Gaz bor. Пробег cha bo'ldi? 36 ming yuribdi. 36 ming, 36 ming 317 bo'libdi. Кожа dan qo'yilibdi. Ishlar tayyor. Monitor bor. Tayyor mashina. Gazni solib beradi. Eng qizig'i yeri endi buni pulicha, puli? Puli 142 million deb. 142 million kelishalar, ha? Nechaga berasan buni? Endi shu telefonda kelishiladi. Ustundami? Vo. Bormisizlardanmi? Vo, bu Bu mexanik ekan, a? Mexanika. Yilichi? 24. 24. 24 oxiri. Hech nima qo'yilmadimi hali? Yo'q, hali birinchi nomer olindi. Benzinda hali? Benzinda. Birinchi nomer olingan. Hech nima qo'yilmagan. Пробег necha bo'ldi? He? Yurgan necha bo'ldi? 5000. 5633 bo'libdi-ku. Yana mexanik qarab urganlar bo'lsa, 24 ni oxiri ekan. Pulicha, puli? Mana puli 160. 160. Ha. Bitta aytinglar buni. Bir so'm yarim so'mga ishlab beraman ustunda. Ha, bir so'm yarim so'm. Ha. Hava. Telefon nomer? 90lik 90dan 429 429 37 37. 37 37. Variant? Variant barter, ikkilamchi, договор berib beramiz. Договор berilmaydi. Договор dan boshqa hamma variant bor. Hava. Ko'raverasizlar, mexanik qarab urganlar bo'lsa. Paket nomer olib. Ha. 5000 kilometr yurib turibdi ekan. Ko'raverasizlar. Cobalt egadan, do'stlar, 2014 yil ekan mashinamiz. Родной mi bu? Bormi? Nelarida? 30%. 30% bormi? Motor ходовой nechik? Klapan tuzildimi? Yo'q, almashtirdim polni. Ha, polni almashtirdimi? Gaz bor. Yurgancha bo'ldi? 237 bo'ldi. 237 ming yurgan. Jigar pultam bor ekan. Assalomu alaykum. 237 ming mexanik. Ikkinchi pozitsiya. Чехол линолеум полики bor. Puli buni puli? 80'dan tutmiz. 80 million aytiladi. Kelishiladi. 1-2 milyon, 1-2 mi yo ko'proqmi? 1-2 milyon qaytariladi. Shunda 76-77lar to'g'ri gap boradi. Doğru geldi ama. Ya 75 mi? 75'e yok. Telefon nomer 88'lik 88'den 516 516 88 00. 88 00. Telefon qilaverasizlar shu nomerlarga. Neni mashina bu? Vodnik. Vodnik chani mashina ekan. Men xato aytib berdimmi? To'g'ri aytdimmi? Shu baholarga to'g'ri keladimi deb? 75 emas, 77 78'ler olsa normal. 77 ham to'g'ri gap boraveradi. Stresslar 76 ham to'g'ri kelaveradi. Göremiz şimdi üstünde. Yo, ustunda ko'raverasizlar. Cobalt. Midnight. Midnightmi? Midnightmi? Midnight. Midnight falan ha. Necha kunlik? Haftalik mash. Haftalik mash. Qorasi. Qara sveti. Mana toza mashina, mana ko'rib bir shart emas. 18 kilometr. Nodirbekning nabirasi. Mana. Puli 160 dedingizmi? Bittaki. Bittadan yer, ama yani gelişip bo'lmaydi boshqa. 160 olsa beramiz. Telefon nomer 93lik 93dan 747 747 85 55. 85 55. Variant Variant uraversinlar. Kelishamiz. Kelishsa bo'ladi. Uraverasizlar. Cobalt 23 avtomat aka. Avtomat. 33 lira. 33 ming краска родной mi? Родной. Процесс. Ne tambaqi? Поколение, dördüncü поколение. Поколение mi? 33 ming yurgan. 33 ming. Salon qismida chexol o'ziniki ekan, polik bor ekan. A? Tushmagan hali. Pulicha puli 47 kelishib beramiz. 47 million 147 million 47 yana risk 147 million ekan. 7sini olib tashlab bo'ladimi shuni? Yo'q. Bo'lmaymi? Bunu bir yakın alt taşıyayım. Ayting nomer. 91'lik 91dan 985 985 38 58. 38 58. Variantini chik. Variant uraversinlar. Ha, Variant. kelaverasizlar. Kelishib beradilar. Bekzod gapdina bozor abi. Assalomu alaykum hurmatli podpисчикlar. Xorazm mashina bozoridamiz. Avvalo hammangizni ro'za Ramazon oyi bilan chin qalbimdan tabriklayman. So, shu mashinalarni olib chiqdik. Bugun mashina kamroq, sotdik mashinalarni to'g'risi. Mexaniklarimiz keldi, toza partiyasi. 2024-yilda ishlab chiqarilgan, без пробег. Shu bizada Euro xilini ekonomayzer bor, ABS bor. Без пробег mashina. Nomer joyi to'shilmagan. Lekin birinchi nomerlari olinib turibdi ichida. Ha, birinchi Narxına nomer keladigan tayyor. bo'lsak, tortishib o'tiribmiz, to'g'risi bo'ladi endi aytaman. 163 milliondan sotib turibmiz. Shoshilib qolamiz, soni cheklangan. Kreditga chiqaradigan bo'lsa 164 milliondan beriladi. Undan kam berilmaydi. Keyin bunda без пробег style variantimiz keldi. 2025-yilda ishlab chiqarilgan. Nomerlari olinib turibdi buni ham. Birinchi nomeri. Lekin nomer joyi to'shilmagan. Buni bo'ladi endi aytib ko'raman. 156 milyon 500 ming so'm bitadi. Birinchi nomeri. 500 nima kerak u? Yo, endi bo'ladi yerida endi Ha. tub ya chekishadi yeri shu. 156 milyon 500 ming so'm. Telefon Naqd nomerini pul oladigan aytib bo'lsak, kelasizlar 5 minut emas, 3 minut adaz o'tib ketaverasiz. Mana. Ha. Gullarni mashina. O'zi egasi, birinchi egasi. Ega, ava, ega. Gullarni mashina, masalan, gullarni olsangiz sizlarni bitib ketadi. Mana. Bizlarniki Xivadanman men. Ha, 5 soatniki emas lekin bu, ha? Yo, meniki, Senikimi? meniki u. Egasini aytdim-da. Balkim dalish bilish chiqib qolaman. Shunday, shunday. Mexanikdan aytdik, Euro shu baho 163 million birinchi nomerlari ichida. Tayyor. Telefonlarimiz 99lik 941 40 02. Enang bozor, otang bozor deyarli eskilar. Kelaverasizlar yana 1-2 so'm naytalarda yurib boying bu tozalarni, stayllarni. Mexanikda yo'q. Behzod manga telefon urib so'raydilardan ko'p odamlar. Ha. U bola deydi, avtomatni deydi, olib mexanik qo'yganmi mashina deb. Osh savollarga javob Men berib. Kommentariyani o'qidim, sizlarning kommentariyalaringizni, kommentariya shu negativchilar hammasini alangalik salom iloyim. Malibu 2 Equinox mingaysizlar iloyim. Tilaklarim shu sizlar uchun. Shu o'rinda yana yozibsizlar, bu bola avtomat korobkani olib tashlab, mexanik korobka bosib o'tiribdi deb. Jo'rlar, men ham sizlarning odamman. Yo'q, hozir yo'q Mana deydi, uni mashina yo'q, nerdan Bova olib olib deydi. ketaversizlar. Men shundayman. Topaman shu mexanikni. Qimmat so'm olib qo'yishim kerak. Klientlarim bor, kelib turibdilar. Lekin men uni uyimda yasab o'tirganim yo'q. Sizlar aytib turibsizlar kommentariyada, Bekzod deydi, avtomat korobkani olib tashlab, ustuna mexanik qo'yib o'tiribdi deydi. Jo'rlar, olib borib tekshirtinglar. U shuni o'yinchoq emas bu narsa. Shuni aytdim men ham, u dedim. Ha, balon bo'lsa Qimmatga tushib ketmaymi desam, yo'q bu deydi. Uni sotadigan Mexanika. buni qo'yadi o'rnina deydi. Shuning uchun bu men uyimda zavotim yo'q ishlab chiqarib o'tirib. Shuni aytaman, u. Mexanikmi mexanik. O'yinga Bunda yana emas. staylmi stayl deb ko'pman. Bo'lmasa buni almashtirib bersam bo'ladi-ku. To'g'ri. Bo'lmasa sog' bo'lasizlar. Iloyim hayitlarni yaxshi kutib olinglar, nomlarni Ramazon oyini ham yaxshi kutib olinglar. Sog' salomat bo'linglar. Yana ham yozaveringlar, Like kutamizda. bosamiz, like. Yana kommentariyani o'ldirib tashlanglar. Yomonlab so'kib. Qayta shunday bo'lsa, shular qayta yaxshi undan olmam kerak. So'kib tashlamanglardan yaxshi oyda so'kib. Endi bu oyda so'ksalar to'g'ri. Keyingi oyda so'kishaveramiz. Sog' bo'ling. Cobalt egadan. Qachon chiqqan? 21 22 kuzov 40 ming yurgan, absolyut rodno, benzinda turibdi mashina. Benzinda ekan bu. Assalomu alaykum. Salonni ko'rsatib beraman. Salonni ko'rinishi 40,642 mi? Puli chason buni? Puli 138 aytiladi, kelishib beramiz. 138 aytiladi. Kelishib beramiz. Kelishibcha berasizlar. Bitadi yeri. 34 bo'lsa naqd 34 bor. mi? Telefon nomer 90 008 09 16. 0 02. Nega berilgan bu? Generalniya. Yo'q, general. Berilmaydi. Ko'raverasizlar telefonda kelish. Variant nechi? Bormi? Bor, tera teramiz. Bor termi? Ko'raverasizlar. Egasina telefon qilib, kelishib olasiz. 2014 yil 2014. 15 Ha. Euro ikkinchi pozitsiya, подогрев сиденья bor, konditsioner bor mashinada, полный шумка mashina. Qo'ydi. To'rt balon toza edi. Крыша mmi? Полный крыша dan Yo'q. boshqa yeri. Чехол niloni полный mashina zo'r. Расход yo'q mashinada. Puli chason buni? Mashinada bir qator ko'rsatib bering. Ko'rindi. Nosini munozaga ham yalib turib ustida ko'rib oladi-ku bari mashina, to'g'rimi? To'rt balon toza yana. Ha, bolalar toza. Puli ne, puli? Pulini 90 so'm bo'lsa beramiz. Bitsa-kami? Ya kelishsa bo'ladimi? Kelishamiz shu yerdan kelib. Ustida kelishib bo'ladi ekan. Oddiy 90. Bomsilardanmi? Va bizada. 19 yil. Ha. Kuzov 20. Mashina avtomat korobka. 170 ming yuradi. 170 mingmi? Halol yurgani. To'rt balon toza bo'ladi. 174 ming bo'pti. Halol пробег, halol Ha. bizada o'ynash yo'q. Chexolni Ko'rsatib poliklari bor. olaveradilar. Ha, endi hozirgi to'g'ri olib ketmaydi-ku, tekshirtiradi. Tekshirtirib, mashina admin bor. Ha. Puli yetmasa yarim oy, bir oy turib Turib ham beramiz. berasizlar. Ha. Любой bir mashina admini bor. Telefon nomeri aytib bering endi. 91lik 91 dan 431 431 20 60. Bu mashinam ko'rdim, zo'r mashina. Ha. Расход yo'q. Ikkisi bir nomerda shu, telefon qilaverasizlar. Расход yo'q, ikkisidan mashina zo'r. Полный шумка, tayyor mashina. Nima? Tayyor mashina. Yo'raverasizlar. Kelishtirib beraveramiz. Cobalt egadan. Yilichami? 24 avgust. 24 avgust. Qo'l Поколение ekan, ang metan. tam поколение var. Yurgancha bo'ldi пробег. Halol yurgani 6900. 6900. Ha, mashina tayyor ine. Qo'lik, чехол, laminat, plyonka hamma urilgan. Ha. Чехол ni yoqsin qo'yib. Yaxshi чехол qo'yilgan yana 900 ming so'mlik чехол. Pulini necha deysiz buni pulini? Uni endi 65 deb turibmiz, 160 ming kelishaveramiz. 165. Ikkilamchi ham chiqarib beraveramiz. Zapasga tushmayapmi hali? Pul urma zapaskasi. Hali ochib ham ko'rmadik uni. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Endi, ha. Yurgan. Родной debdi. 165 deb aytasiz buni. Kelishaveramiz. Bozor. Nechalarga bitadi bu? Sal yaqinroq aytib ayting, bittagina. 60 ta bo'lsa beramiz. 60 mi? Undan to'g'rigami pasa? Yo'q, bizni bir Hozir tushib ketdi-ku mashinalar. 14 millionlik pul surtdik axir. Ha. 160 bitchak shunday. Telefon nomeringizni aytib bering. 94 94 dan 114 55 22. 55 22. Nerni mashina bu? Sharnimi? Sherniki. Sharni mashina. Sputnik ekan. Полный mashin только gaz solib haydaydigan bu. Chunki do'shalgan, поколение qo'yilgan. Yo'q, endi aytaman-da, boshqa расход i yo'q desakman. Bo'sh balonlar qo'yilgan. Уже haydashi tar mashin. Пробег necha bo'ladi? 6900. Ha, 6000. U eshitma olmas. Eshitma olmas. Yo'laringizda. Qani aka savdo bo'lsak, savdoni olib beramiz, xudo xohlasa. Cobalt. Mexanik 23-yil. Ega ba? Necha yurdi? 17 mingmi? 17 ming. Ispanlar qo'yilgan. Gaz qo'yildimi? Yo'q, benzin. Benzindami? Yashash ko'rma 17 ming. 17 566 bo'libdi. Чехол ham qo'ymasdilar, ha? Polik qo'yibsizlar. Puli necha so'm buni? Mexanik qarab yurganlar olsangiz. 150 kelishiladi. 150 aytiladi, kelishiladi, ha? 140 ming bitadi uni shunda? Necha? 45 bizda. Telefon nomer 90 90 mi? 737 737 79 79 40. Variant bormi? Ichki variantlari. Bor. Nerni mashina bu? Ivani. Egadan do'stlar ko'ramiz. Ha. Tek pasport 24, kuzov 25 ekan. Shotda turibdi hali. Hali haydamadingizmi hech yerlara? Yurdimi bitta? 290 km. Ha, 290 toza mashina. Hech nima qo'yilmadi. Puli necha so'm? 52 290. 152 millionmi? Aytilishi u. Bitadi o'ninchi. 50 mi? 150 million bo'lsa beriladi ekan. Toza mashina. Telefon nomer 91 dan 276 26 36. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Variant bormi, variant? Ikkilamchimi? Nerni mashina bu? Yetmenda duramiz. Nerni mashina? Shavat. Shavatniki egadan do'stlar ko'ramiz. Yetmenda duramiz. Challoq 1-2 oy. Kelishamiz. Ha, telefonda kelishaverasizlar.